Alloh berdi. Ha bekam. Keling, bugun sizni sinab ko'ramiz. Bo'ldi, nimadan sinaysiz? Biroz menga shuni sotib berishingiz kerak. Adres sotishim kerak sizga. Ha, menga soting mashina. O'zi umringizda adres olganmiz ekan. Masalan, kimga? Misol oyingizlarga. Yo'q, oyimlarga olmaganman. Singlim bilan chiqib kelishadi. Keling, adres sizga sotmay qo'ya qolaydi. Men siz bilan ikki og'iz tildan suhbatlashay ukam. Xo'p, misol oyingizlarga shunaqa bo'lsa, oxirgi marta qachon sovg'a qilgansiz oyingizga? 7-8 oy bo'lib qoldi. Примерно qanaqa kun edi u? Nima munosabat bilan? Tug'ilgan kunlari. Ha, tug'ilgan kunlarda sovg'a qilgansiz. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Bunday sababsiz sovg'a berish haqida. O'ylab ko'rmagan ekanman. Misol ona uchun bolani har bitta qilgan sovg'asi juda qadrli bo'ladi. Ayniqsa u sababsiz bo'lsa, men bunda sizga zo'r narsa tashkil qilsam maylimi ukam? Mayli, ko'rsatingchi. Ham adresni bitta ko'ring. Onangizlarga xudo xolasa juda yarashadi-da, zo'r turadi. Ukam, bu adresni o'zi 40 ming so'm aytib sotaman. Men sizni oyingizlar bo'lganlar uchun 30 mingdan qilib beraman. Nima deysiz bunga ukam? Bo'ldi, oldim. Gap yo'q, zo'r.